Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetida zamonaviy student office markazi ish boshladi. Ushbu markaz talabalar va universitetga kirmoqchi bo'lgan abituriyentlar uchun turli xizmatlarni taqdim etish maqsadida tashkil etildi. Globallashuv jarayonining tezlashishi IT sohasida kreativ va tanqidiy fikrlaydigan hamda yuqori aqliy salohiyatga ega bo'lgan mutaxassislarga talab ortib bormoqda. Joriy o'quv yilida Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti mamlakatimizda axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishida eng ko'p abituriyentlar hujjat topshirgan oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Bu yil birinchi bosqichga 4086 nafar talaba qabul qilindi. Student office markazining ishga tushirilishi esa yangi o'quv yili uchun talabalarga munosib tuhfa bo'ldi. Ushbu ofisimizda 28 turdagi xizmatlar talabalar va abituriyentlar uchun ko'rsatilishi rejalashtirilgan. 7 nafar operatorlar bir vaqtning o'zida xizmat ko'rsatishadi. Qabul komissiyasi bilan bog'liq xorijdan o'qishni ko'chirish, o'qishni tiklash, guruhni almashtirish to'g'risidagi ma'lumotlarni va xizmatlarni ko'rsatadi. Shu bilan birga MyGov elektron portalidan keladigan diplomlarni tasdiqlash, dublikatlarni tayyorlash masalalariga oid arxiv xizmatlarimiz ham mavjud. Talabalar ofisida elektron navbat tizimi o'rnatilgan bo'lib, bu o'z vaqtida talabalar va murojaatchilarga sifatli xizmat ko'rsatish uchun qulaylik yaratadi. Ushbu ofisda o'qishga kirgan talabalarni Hemis elektron platformasiga ro'yxatdan o'tkazish, ular orqali talabalik haqidagi ma'lumotlarni olish, shu bilan birga shartnomalarni olish imkoniyatlari yaratilgan. Ochilish marosimi davomida yig'ilganlar markaz imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdilar. Talaba yoshlar uchun majmua mutaxassislari tomonidan ilk xizmatlar taqdim etildi.